Bismillahirrohmanirrohim. Kezakdagi pechka. Protsess ketadi inshaalloh. Bugungi xizmat Novqat. Xo'jakey ayilida Isanovga qaraydi o'xshaydi. Buyursa, devaldin o'rtasida ikki uyni ajrata turgan pechka jasaymiz. Байланыш номери 559 62 62 42 байланышып, очередь ке катталып койсоңор, сонун кылып жасап беребиз. Перегородка бир кыш экен. Ушул дубалдан кичине чыгып калган. Үй ээси ушинтип печкаларды место сын ырастап коюптур, мынакей уруп. Биз эми калган материалдарды алып келдик, буюрса. Байланыш бересиңер, иншалла. Сонун кылып жасап беребиз. Мына жакта чоң холл, бир комнат, эки, үч комнат. Холлу менен төрт комнат экен. Өтө скромный, өтө сонун түшүптүр.